Ana, hurmatli obunachilar. Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangi Qo'rg'on chorva bozoridamiz. Gigantsiga chiqdi mana, hurmatli obunachilar. Bugun bozorda chempioni shu bo'ldi, adashmasam. Yirikligi bu jihatdan. Yana bundan yirigini ko'rmadim lekin. Bugun bozor bo'yicha. Ikkinchi bola bolasi Novvoscha, ikkinchi bola bolasi Novvoscha. Mana. Nechta sutga deydiradingiz boy aka buni? 25 ta 30 ta sut beryapti aka, qolganiga o'zlari beraveradi, yem berishiga qarab beraveradi. 25 taga ko'rib olaver ekanda, 25 ta. Javob beramiz. 25 taga sinab olishga, hurmatli obunachilar. Nechi pul deyapsiz? Ikkinchi bolasi Novvoscha. Mana. To'rala yildan butunadi xolos, ha? Mana janavar, to'rala yildan butunadi. Puli 75 million, kami bor. 75 million kami bor ekan, hurmatli obunachilar. Necha pul ko'rdingiz? Savdosi bo'ldimi? 69 bo'ldi. 69 milliongacha savdosi bo'ldi, berilgan yo'q. Qo'lcha sotamiz, 73 dan o'tib beramiz, xudo xohlasa. Xohlasa. Gap yo'q. Yeb ichlarni hammasini yuvoshilgan ko'rarga beraveramiz, ha? Hammaga garantiya beramiz. Telefon nomer 91lik 91lik 677 91lik 677 46 45. 46 45. Boy aka, bozor bersin. Mana ishqibozlar bo'lsa, hurmatli obunachilar, aloqa ochib.